Jon bolam, shunisini olaylik, qara. Teshiklari ham bor ekan, hamma o'rtoqlarim shundan kiyyapti. Mana shu yoqdi menga. Buni joyiga qo'yib qo'ying. Tashqarida nimada kelishdik? Tapchka olgan kirdingmi sizga? O'zi topgan pulim sizlarga ketyapti. Mayli bolajonim, esingda bo'lsa, yoshligingda oyoqlaringni cho'pakka o'lchab olib, ancha patinka olib kelib bergandim. Ha, mayli. Ey, cho'pa-mo'pangizni yig'ishtiring, yuring tapchkaga. Aka, tapchkalarimiz nechi pul aka? Tapchkalarimiz 70 ming so'mdan aka, 1 minutga qarab olasiz menga. Talab turing, hozir kelaman. Akajon, men sizlar gaplaringni ozgina eshitib qoldim. O'sha dodangizga yoqqan oyoq kiyimni tapchkani puliga men sizga beraman. A, bo'lmasam dodamga yetmay. Men o'zim olib bergan bo'lib qolaveray. Bo'ldi akajon, unisidan muammo yo'q, hech kim bilmaydi. Aka, mana puli. Doda, siz aytgan oyoq kiyimni oldim oxiri. Doda, to'y to'chiqqa kiysin, maza qiling. Bo'ldi shekilli, ber o'zimga. O'tgan safar ichiga pul olib qo'ygansan. Taxminimcha, ichiga pul solib qo'yishdi. Yo'qmi qarachi? Yo'q. O, men senga nima dedim? Firibgarlik emas bu, gap kustalik, shuncha gap kustamiz.